Assalomu alaykum, hurmatli Uzan kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilanman. Ismim Lazbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan samosvallar narxini ko'rsataman. Qani boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. Hammalari so'ragan modellar bor, faqatgina diqqat bilan tomosha qilinglar. Agarda sizga bronza texnikani yoki mashinani narxi kerak bo'lsa, shundayga kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda men siz so'ragan texnikani yoki mashinani narxini albatta chiqarishga harakat qilaman. Marhamat qilib tomosha qilinglar, O'zbekistondan samosvallar narxi. Mana keyingi samosval talablaringizga binoan absolyutni yap yangi Hova 2020-yil ishlab chiqarilgan, probegi 0, narxi 56000 dollar, telefon nomerlari 99lik 022 0990. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor albatta. Salafanlar bilan mana sizni kutib turibdi. Agarda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, telefon nomerlariga telefon qiling albatta. Qolgan informatsiyalarni so'rashlaringiz mumkin. Keyingi Hova 2018-yil ishlab chiqarilgan, 55000 km yurgan, narxi 29900 dollar, euro 2, telefon nomerlari 91lik 478 74 75. Mana keyingi samosval man 2020-yil ishlab chiqarilgan, absolyutni yap-yangi 25 tonnalik, narxi 750 million so'm, telefon nomerlari 99lik 076 49 11. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor albatta, absolyutni yap yangi 25 tonnalik man. Mana keyingi samosval Kamaz Euro 2 2007-yil ishlab chiqarilgan, narxi 21000 dollar, telefon nomerlari 94lik 886 44 43. Holati yaxshi albatta, xarajati yo'q, hozir ham ishlab turibdi ushbu samosval. Buni ham Euro 2 ni ham kommentariyada yozasizlar, mana talablaringizga binoan chiqaraman albatta. Mana keyingi samosval ham Kamaz 2000-yil ishlab chiqarilgan, bu arzonni so'raganlari uchun. Narxi 20000 dollar, telefon nomerlari 93lik 445 66 66. Holati yaxshi, xarajati yo'q, kap remont qilingan. Hozir ham ishlab turibdi ushbu Kamaz. Mana keyingi samosval Hova 2012-yil ishlab chiqarilgan, narxi 42000 dollar, telefon nomerlari 94lik 404 88 18. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor ushbu samosval. Hozir ham ishlab turibdi. Adashmasam bu 25 tonnalik yoki ziyod. Mana keyingi Kamaz Euro 1 2000-yil ishlab chiqarilgan, kap remont qilingan, polnisi metan o'rnatilgan. Narxi 28000 dollar, telefon nomerlari 93lik 903 6000. Holati yaxshi, xarajati yo'q albatta, kap remontdan chiqqan. Mana keyingi samosval Chakman 2014-yil ishlab chiqarilgan, narxi 430 million so'm, telefon nomerlari 90lik 602 92 90. Holati yaxshi, xarajati yo'q albatta, hozir ham ishlab turibdi. Mana keyingi samosval Hova 2015-yil ishlab chiqarilgan, 2019-yil metan qo'yilgan ushbu samosvalga, narxi 45000 dollar, telefon nomerlari 91lik 966 55 55. Holati yaxshi, xarajati yo'q, hozir ham ishlab turibdi. Mana ekranda rasmlarni ko'ryapsizlar, metan o'rnatilgan. Mana keyingi samosval Isuzu yangi modeli 20 tonnalik, kreditga ham variantga ham beriladi, telefon qilib so'raysizlar o'zlaringiz. Narxi 1 milliard 117 million so'm, telefon nomerlari 97lik 703 17 11.
absolyut yap yangi salondan sotuvga qo'yilgan. Mana keyingi samosval Kamaz 2019-yil ishlab chiqarilgan 9 tonnalik 5000 km bor yo'g'i yurgan. Narxi 460 million so'm. Telefon nomerlar 97lik 303 02 96. Holati yaxshi, xarajati yo'q albatta. Agarda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, telefon nomerlar telefon qilinglar. Agarda nomer noto'g'ri desa, kommentariyada yozinglar albatta. Chunki hamma nomerlar proverdi, men o'zim nima qilib yozaman. Mana keyingi Samosval, ya'ni tigach, pritseplik narxi 750 million so'm. Ushbu tigachni Kams 2015-yil ishlab chiqarilgan, 300 000 km yurgan. Narxi 750 million so'm. Yana bir bor aytib o'taman. Telefon nomerlar 93lik 966 0090. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polishu ishga tayyor. Mana keyingi Samosval Dongfeng 10 tonnalik absolyut yap yangi avtosalondan sotuvga qo'yilgan. Narxi 37 000 dollar, telefon nomerlar 97lik, 99lik 570 81 22. Absolyut yap yangi 10 tonnalik Dongfeng. Nomi ham buni qiziq ekan albatta. 10 tonnalik. Mana keyingi xovalar nazakas olib keladi ushbu firma. Bu ham zo'r varan deb o'ylayman. Narxi 40 000 dollar, telefon nomerlar 99lik 358 23 56. Agar sizga любой bitta xova kerak bo'lsa, shuni telefon qilasiz, aka deysiz shuni, keyin ofisda aytadilar, borasiz, ofisdan polni dogovor tuzasizlar i 10 kunning ichida ushbu xovani sizga chetdan olib ketirib berishadi. 40 000 dollarning ichiga rastamoshkasi ham hammasi kiradi, hamma dokumentlar bo'ladi. Mana keyingi Samosval, man 2010-yil ishlab chiqarilgan ushbu Samosval, probegini ayta olmayman, chunki yozilmagan ekan, uzr. Narxi 45 000 dollar, telefon nomerlar 94lik 610 61 09. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polisi ishga tayyor ushbu man Samosval. No, normal sasayanya. Mana keyingi Samosval Chakman yangi modeli 2020-yil ishlab chiqarilgan, tayyor O'zbekistondan sotuvga qo'yilgan. Narxi 698 million so'm, telefon nomerlar 99lik 876 0110. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polisi ishga tayyor ushbu Huawei, ya'ni Chakman. Mana keyingi Samosval, man 26280 modeli 2012-yil ishlab chiqarilgan, 241 000 km yurgan. Narxi 28 000 dollar, telefon nomerlar 99lik 557 58 70. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polni ustu ishga tayyor, metan o'rnatilgan polni komplekt. Mana keyingi Samosval ham 26280 modeli, xuddi o'sha modeldan 2013-yil ishlab chiqarilgan, 140 000 km yurgan. Narxi 350 million so'm, telefon nomerlar 99lik 686 0009. Holati yaxshi, ko'p minilmagan ushbu Samosval, ya'ni olib qo'yilgan ham desak bo'ladi. Mana hurmatli Uzar kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda sizlarga ushbu video yoqgan bo'lsa, bittagina alangali like bilan poddasha qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Lazbek. Xayr, ko'rishguncha. Haqda, poddashkalaringiz uchun kattakon rahmat, akajonlarim. Sizlarning poddashkalaringizni har doimgidek oqlashga harakat qilaman.